O'zbek va tojiklarni ikkiga bo'lgan Shirinsho Shoh Temur haqida gaplashamiz. Uning o'zi asli tojik millati vakili emas, balki po'mirlik bo'lgan. Po'mirliklar kelib chiqishi jihatdan tojiklardan farq qiladi. Qizig'i, Shirinsho tojiklar kabi sunniy emas, ismoiliy hisoblanadi. Bir zamonlar Turkiston deb atalmish ulkan hududda 5 ta milliy respublika tashkil topdi. Ularning vujudga kelishida SSSR yuqoridagilarning fikri bilan birgalikda albatta mahalliy arboblar tashabbusi bor edi. Xuddi shundaylardan biri Shirinsho Shoh Temur bo'lgan. 1899-yili Pomirda tug'ilib, bir muddat Toshkentdagi rus maktablarida o'qigan bu odam Buxorodan amirni haydash uchun ketayotganlarning poyezdiga chiqib oladi. Amirni haydashgach, partiyaga ishga o'tib oladi. U ham bosmachilikka va ham milliy chegaralanishga qarshi chiqadi. Dastavval bugungi Tojikiston, O'zbekiston tarkibida bo'lgan zamonda bundan qoniqmagan Shoh Temur o'z tarafdorlari bilan jiddiy tarzda Tojikiston SSR uchun kurashib, 1927-yili O'zbekistonni bo'lishga erishdilar. Qizig'i, oldinlari u o'zbek va tojiklarni bo'lish mumkin emas deya hisoblar edi. O'sha hudud bilan qoniqmagan Shoh Temurchilar Samarqand, Buxoro, Surxon va Xo'jandni ham talab qilib, o'zbek millati tuzilishiga qarshi chiqishdi. Xo'jandni tortib olishgach ham tinchimagan Shoh Temur, tojik xalqi sivilizatsiyasi o'zbeklar tomonidan yo'q qilinmoqda shiori ostida Fayzulla Xo'jayev hukumatiga g'oyaviy bosim o'tkazishga harakat qildi. Tojikiston SSR lavozimlarida ishlagan bu shaxs 1937-yili hukumat tomonidan millatchilik qilgani uchun qatl etildi. 1956-yili oqlandi. Bugun ushbu inson O'zbekiston va Tojikiston orasida bo'lib keladigan ko'plab siyosiy janjallarning otalaridan biri sifatida eslanadi. Mustaqillik davrida Emomali Rahmon uning nomini abadiylashtirdi.